Qo'limdagi ushbu telefondan turli maqsadlarda foydalanish mumkin. Masalan, yaqinlar bilan muloqot qilish, o'yin o'ynash, kitoblarning elektron variantlarini o'qish hamda boshqa ko'plab foydali ishlar ham qilsa bo'ladi. Hozirgi kunda yoshlarimiz ushbu telefondan qay maqsadda va qancha muddat foydalanishmoqda? Mana shunday savollar bilan yurtdoshlarimizga yuzlanmoqchimiz. Telefondan o'rtacha 2 soat foydalanaman. O'sha 2 soatdan 1 soati o'sha ijtimoiy tarmoqlardan Instagramga, Telegramdan foydalanaman. Asosan 1 soatini o'zim uchun, 1 soatini o'sha dars qilaman. Telefonda bir kunda 50 marta foydalanaman. 80% ishim bilan bog'liq masalada, undan keyin qolgani do'stlarim bilan hol-ahvol so'rash, yaqinlarimdan hol-ahvol so'rash bilan foydalanaman. Men telefondan umuman foydalanmayman. Ish payti albatta telefondan foydalanmaymiz, lekin kechki mahal deb oshna og'aynlar bilan qarindosh urug'lar bilan misol uchun telefonni foydalanishimiz mumkin. Asosan ijtimoiy tarmoqlar uchun foydalanaman. Ijtimoiy tarmoqlarning turlari menda Facebook bor, Telegram bor, WhatsApp bor. Bundan foydalanishim o'zimni ijodiyotlarimni ko'rsatish, xalqqa o'zimni qilayotgan ishlarimni tanitish maqsadida. 3 soat foydalanaman. Ta'lim yangiliklarini kuzatib boraman va turli internetda onlayn ingliz tili o'rganib boraman. 1 soat, 1.5 soat foydalanaman. Unda internetga kirish va narsalar tortish, ko'pincha arab tili ma'lumotlarini toptaman va undan o'qib, amaliy mashg'ulot qilaman. Ko'pincha telefondan o'yin o'ynash bilan shug'ullanaman. Bir kunda bir deyarli umumiy hisoblaganda 2 soat foydalanaman. Bunda faqat o'sha ijtimoiy tarmoqlarda Telegram orqali, asosan Telegramdan foydalanaman. Bundagi dunyodagi yangiliklar, O'zbekistonda bo'layotgan yangiliklardan xabardor bo'lib turaman, xolos. Misol uchun meni uyimga kutubxona yaqinmi, shuning uchun kitobdan elektron variantini tortishga menga kitoblar kerak bo'ladi. Shuning uchun men kitoblarni telefondan asosan kechqurun foydalanaman. Guvohi bo'lganimizdek, yoshlarimizdan turli xil javoblarni oldik. Ayrim kimsalar telefon yoki kompyuterdan ko'p muddat maqsadsiz foydalanib, ko'zlari ojiz bo'lib, sog'liklari uchun zarar yetkazganlari ham uchrab turibdi. Bundan tashqari, ijtimoiy tarmoqlarda like yoki auditoriya to'plash maqsadida o'zlarini turli xil kuylarga ham solishmoqda. Telefon ayrim kimsalar hayotining qurboniga aylanib qolishiga sababchi bo'lganini ham guvohi bo'ldik. Biz ushbu lavhamiz orqali kimnidir tanqid qilmoqchi emasmiz, aksincha, yoshlarimizga to'g'ri yo'lni ko'rsatishdan iborat. Davutxon G'ulomjonov, Zohidjon Mamasoliyev, Jamoliddin Boqiyev, Namangan.